Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah ve ba'd. Assalamu aleyküm kadirdan akeler, ülkeler, opalar, singiller. Bugün sizler bilen önce kütüldü bizden yetip gel almadık. Sizler bilen vahlera sohbet kılışacağımız barıdı. Biraz seferlerimiz sebepli yetip gel almadık. Bugün nasip inşallah bazı sohbetlerini yapmayacağımız. Bugün İslam talimatları, İslam asasları ve cemiyet doğrusu da yaklaşalımız. İslam talimatını her cebheden örgenirkenimiz, insan özü oylab çıkan asaslarga İslam cüde katta fundamentlerini koyup bir geldiğini kuzatışımız mümkün. Cemiyet bilen muamele kalış, davlatçilik meseleleri de İslam 1400 yıl oldun devletçilikni asaslarını ortaya koydu. Yani devletçilikte, devlet başkaruvuda cüdü köp narsa var. Mesela harbi harekattan başlar, siyasi hareket, iktisadi hareket, talim, tibbiyat, aile, başka bir kancı cebheler var. Her bir cebheye karaydıgen bulsak, qanday bir cemiyet kuruluşu gerek? Bu meselelerde insan kaysa yolunu tallasa doğru yolunu tallagan bo'ladi. Kaysa asosga ko'ra kuchli jamiyatni tashkil qila olamiz degan savolni eng aktual mavzu sifatida ve eng foydali, manfaatli kararlar sifatida İslam ortaga ko'p ta'limotlarni qo'ygan. Sizlar harbiy sohada okup, işlep, bu sahaya hayatıylarını bağışlayansılar. Bana şu sahaneye organıp çıkadıken bu sek, cüdü köp cebhelerini türlüğün harbi hareketlerde asas, yani rol oynayan tarihi şahslardan olganligini ko'rishingiz mümkün. Lekin tekini soruşturursayız, cüdü köp cebheler İslam talimatlarına asaslanır. Cemiyetni boshqaruvida, cemiyet katta bir kuchli davlat tashkil qilishlikda har bitta jabha o'zini o'rnini, ya'ni egallash kerak. Misol uchun oilani o'zini o'rni bor, maktabni o'zini o'rni bor, bog'chani, institut, universitetni o'zini o'rni bor. Siyosiy elitani o'zini o'rni bor. Siyosiy elita ham siyosiy maydonni tanlagandan keyin xalqqa xizmat qilishlik g'oyasini oldinga surish kerak. Xalqni o'ziga xizmat qildirish emas. Siyosiy elitani asosiy g'oyasi xalqqa xizmat qilish bo'lish kerak. Buni boshqa tizimlardan emas, islom tizimidan ko'radigan bo'lsak, payg'ambar alayhi salatu vasallamni oldilariga Rimdan juda katta bir elchi kelgan. Rimni katta davlat, 1,5 ming yillik davlatchilikka ega bo'lgan, madaniyati bor, harbiy strategik ahamiyati bor, quvvati bor, tarixi bor, o'ziga yarasha falsafasi bor davlat. Shu davlat payg'ambar alayhi salatu vasallam haqida eshitgani uchun kelgan. Ko'raylik bu odam qanaqa ekan deb. Kelganda payg'ambar alayhi salam sahobalar bilan o'tiribdilar, bir qaraganda tanimaydi hech kim. Oddiy, hamma bilan bir xil kiyingan odam. Tanımasdan bu kavmni sayyidi kim degan? Sayyid degani boshlig'i. Payg'ambarimiz so'ragan. Men sayyidul qavm degan. Qavmni sayyidi kim? Deganda payg'ambar alayhis salom sahobalarga ovqat berayotgan ekanlar. O'zlari yediryaptilar ovqatni. Sayyidul qavm xodimuhum deganlar. Ya'ni bu jamoatni katta boshlig'i ularga xizmat qilib turgan kishi deganlar. O'zlari xizmat qilib turibdilar-da. Lekin bu cemiyat shunoslikdagi boshqaruv sistemasi xalqqa xizmat qilish kerak degan gapni aytibdilar. Oddiy bir savolga oddiy javob beryaptilar, lekin bu javob butun jamiyatlar uchun, boshliq tabaqalar uchun nima bo'ldi? O'rnak bo'ldi. Boshliq tabaqalarga nisbatan bu protokol bo'ldi go'yoki. Agar adolatni o'rnataman desa, jamiyat uchun xizmat qilaman desa, siyosiy elita xalqqa xizmat qilish kerak. Xalq siyosiy elitaga emas. Chunki jamiyatning asosiy kuchini xalq tashkil qiladi. Endi
İslam talimatlarını biz o'rganarkanmiz, cemiyette qaysi joy boş qolib ketadigan bo'lsa, o'sha joyga kadr yetiştirishlikni buyuradi. İslam'da misal için cihat degan tushuncha bor. Cihat haqida Kur'an-ı Kerim'de bir qancha oyatlar bor. Kur'an'ning üslubi dastlab Peygamber aleyhissalatu vesselam'ga Medine'de 13 yıl fakat sabır, taqatli bo'lish, janjallashmaslik, urushmaslik, e'tiqodni o'rganish fakat shunga targ'ib bo'lgan. Urush janjali yo'q. Sizni ursa ham sabr qilasiz. Ba'zi oilalar oilasi bilan olib chiqib azoblangan musulmon bo'lgani uchun. Robbim Alloh degani uchun. Ammor ibn Yosirni, Yosir oilasini, Ammorni dadasini ko'zini oldida o'ldirishgan. Onasini ko'zini oldida o'ldirishgan. Musulmon bo'lgani uchun. Oddiy e'tiqod uchun. Shunda ularga qarshi jang qilishlikka payg'ambar alayhi salatu vasallamga buyruq bo'lmagan. Buyruq yo'q. Nima qilganlar? Kelardilar, Ammorga aytardilarki, sabr qil, sabr qil. Oilaga, ey oila, sabr qilinglar. Sabr qilinglar. Allohning vahiysi shu derdilar. Keyinchalik, keyinchalik bugun hozir o'sha jihod haqida, jihod mavzulari to'g'risida bizni yangi O'zbekistonda yangi uyg'onish bo'lganda, mustaqil bo'lganimizdan keyin ko'p narsalarimizga imkoniyat o'zimizda tug'ilgandan keyin ba'zi narsalarni qasdan suiiste'mol qilish boshlandi. Shular ichida bittasi din. Boshqa narsalarni zarar obyekti katta emas. Lekin dindan foydalanib agar noto'g'ri talqin qilinsa, uni obyekti kattalashib ketadi. Juda katta urushlar din nomidan qilinadi. Din nomidan. Buni misolini bir ikkitasini keltiraman. Hozir men mavzuni bog'lash uchun buni alohida aytayapman. Jihod o'zi nima edi desa, islom ta'limotlarini o'rgansangiz, jihodni birinchi Qur'onda nozil bo'lgan oyatida urush ma'nosi yo'q. Qur'oni Karimda o'sha Makkada eng qiyin bo'lgan paytda musulmon bo'lgani uchun azoblansa ham javob bera olmaslik muddati edi. Javob berishga ruxsat yo'q edi. O'shunaqa paytda Alloh taolo nima dedi Qur'onda? Vala tuti'il kafirina va jahidhum bihi jihadan kabira dedi. Qur'onda oyat. Kofirlarga itoat qilmang. Kofirlar nima deyatuvdi? Xudodan voz kech, payg'ambardan voz kech, butga sig'inasan deyatuvdi. Butga masalan Hubal, Lot degan o'zlarini butlari bo'lardi. O'sha Hubalniga sig'inasan, Lotga sig'inasan deyishardi. Shunda Alloh taolo nima deyapti? Kofirlarga itoat qilmang deyapti. Bu ishiga. Ya'ni buni mutlaq tushunmaslik kerak. Mutlaq tushunmaslik kerak. Kofirlarga itoat qilma degani kofirlar ishlab chiqqan butun insoniyat uchun manfaatli bo'lgan narsani ham ishlatma deb tushunmaydi buni. Bu noto'g'ri bu. Buni ham noto'g'ri talqin bu ya'ni. Kofirga itoat qilma degani kufrga itoat qilma. Masalan, otangni ur desa itoat qilmaysizmi? Kufr keltirgin, butga sig'ingin, diningdan voz kech desa itoat qilma deyapti shu. Gap shu. Va orqasidan vajahidhum bihi jihadan kabira. U kofirlarga qarshi Qur'on bilan katta jihad qil deyapti. Qur'on bilan. Ya'ni Qur'on nima edi o'zi? Ilmiy, ma'rifiy ideologiya edi, islom ta'limoti edi. Ta'limot bilan ular senga bir narsalarni gapirsa, ularga sen madaniy bahsni ko'rsat. Islom ta'limotining haq ekanligini ko'rsat. Jihod kalimasini dastlabki birinchi oyat shu. Urush ma'nosi yo'q bo'ldi. Qana qilib Qur'on bilan bir kishini boshiga urasizmi? Yo'q, Qur'on bilan jihod qil degani bahs qil. Ya'ni İslomning ta'limotini kuchli ekanligini ko'rsat. Bu to'xtagani yo'q. Bu jihod hech qachon to'xtamaydi. Harbiy chegaralarni himoya qilish, dushman bilan qurolli jang qilish alohida jabha bu. Bu doim bo'lmaydi. Nimaga? Chunki dushman hujum qilmasa, jang bo'lmaydi. Himoyada turasiz, jang bo'lib qolsa keyin boshlanadi. Lekin Qur'on bilan jang hech qachon to'xtamaydi. Har kuni İslomga shubha uyg'otadigan, islomni noto'g'ri talqin qiladigan, islomdan foydalanib jamiyatlarni farokanda qiladigan siyosatchilar tingani yo'q, tinmaydi ham. Ularga qarshi islomning aslini, mohiyatini ochish
Kur'an bilen cihat deyiladi. Hadirgi sohbetim şu. Biz bütün dünyaya hitap kılıyız bu mesele de. Yani biz Özbek dilimizi düşünüyetkenlerge. Bu manada juda ko'p o'zimizdan natijasini ko'ryapmiz. Bizdan iltimos qilib so'rashyapti, ingliz tiliga tarjima qilishyapti, rus tiliga, hatto arab tiliga bizni o'zbek tilimizni tarjima qilib, ba'zi joylarda shu ta'limotni to'g'ri talqinini yoyishyapti. Chunki butun dunyoda katta global siyosat bor, islomni noto'g'ri talqin qilib İslam'ını kabul kıyan yaşlarını kurban kılıçlık için Miyasarovka'ya salış siyaseti var. Bu siyasetki üçgenler var. İşte orta şartta buluyetken cengü, cedel, uruş, hanevayrallik, hemesinin arkası da NATO'lu talkının kuvvetlendirici siyasi yani lakamativi var. Bunun arkasından pul verip durgen, gicgicilip durgen katta siyaset var. Ne mi asası da? Dini teologiya asası da. İslam namı bilen kılıçı yaptı. Ben köp aittim. Siyasatlı bilgeler bilerdi. Yakşı organizayız. Suriye'de bugün cencal topalarını bağışıdı. İslam namı yok idi. Bağışıdı. Organın tarihini. Uşa Arap baharı bilen başlandı. Doğru mu? Arap baharı kalaka hareketidi. Siyasi hareketidi. Fikir erkilliği, vicdan erkilliği, söz erkilliği. Diktatörlere karşı çıkamız, mitingler, şu bilen başlangan idi. Kanı bitti İslam. İslam nasıldı? Siyasi hareket idi. Siyasi hareket şu gün geçe devam et almasını bilgeni için ular onu İslami hareketke eğlendirdi. İslam bitti, koşturmak için de. Özleri haklagen İslami hareket. Cihatını aynen uruşke tegişli, vayrana gerçilikke tegişli mavzusunu kollab kuvvetleşti. Sizler cihat kılıyetsiler, ölseniler, şehit bolasılar, yetmiş iki de hurslarını kütüp durupdu degen İslami metinlerden faydalanıştı. İslam'ını doğru düşünmeyen bolalarını koluge kural verip adam öldürüşlikke, yurtlarını vayran kılıçlikke erişişti. Tohta geniyor haliye. Değil mi? Çünkü cihat ideologiyasını tıkıp bu işte içi. Cihat nasıl ki o? Cihatını özünü şartları bağladı. Uruşka alakadar cihatını bir kança unsurları vardı. Diğerli bir ortası tapılmaydı. İki de Müslüman ortası da birbiri bilen uruş, kurallı ceng. Hiç kaçan cihat deyip namlanmayan, hiç kaçan. İki de sen Müslüman. Suriye Müslüman, Irak Müslüman, Türkiye Müslüman, Libya Müslüman. Kanakalı Müslümanlar ortası da cihat bala. Kanaka cihat o. Müslüman Müslümanını öldürse cihat bala değil mi? Yok. Adli sadda düşünceydi bu. Lekin bunu Suriye'nin rahbarı Nusayri Şiye, o falancı kafir, bistancı unaka, onu at, onu öldür. O şey, mezhepler ortası da teologik, yani içtimai tarmaklardaki bahslerini meydanda kurallı kılıp koçuruştu. Bu toktageni yok. Bu orta şartta buluyetken cencel topalallardan konsuragen, yani bu konga toymagan vahşiler hazır başka joylarda rejasini qilishyapti. Bu rejalar to'xtagani yok. Nima uchun Alloh taolo Qur'onda birinchi to'xtamasdan jihad qilishlik, jang qilishlik masalasini Qur'onga bog'ladi. Yani qurolli demedi, ilmiy dedi. Çünkü İslam'ın asıl mohiyatini tushuntirib borishga muhtojmiz. İslam'ın asıl mohiyatini tushunmaguncha qilayotgan ishimizni samarasiga erisha olmaymiz. İslam her daim insoniyatga, bütün cemiyetke daim katta kuch bergan. Juda katta yani tegirmon toshini aylantirgan. İslam bizni ülkelerge kirib kelganda 50 yıl, 100 yıl ötüp ötmasdan bizni ülkelerdeki milletler İslam'ını kabul qilgan, bunu madaniyat sıfatida o'ziga kabul qilgan ve bütün dünyaya rahbarlık kıyken, yani peşvalık kıyken, ustazlık kıyken. Sen ey, sen hep adağa git almayız. Bazı dahri çünçedeki ateist adamlar ayıp kaladı. İslam baskınçılık dini, İslam baskın, buzgunçılık kıyken deydi. Vey, İslam buzgunçılık kıymeyken. İslam bizge kırıp gelerekken, saf tabiyet bilen kırıp gelirken de bizni milletimiz saf bugün. Tabiyeti taza bugün. Her hıl buzuk, fıskı fasat makirge bulganmagan bugün millet. Oşun için saf İslam'ını tez de kabul kıyın. İslam'ını kabul kılışta mecburlaşı yok.
İslam talimatını okuyun, bir arcayda bir arta milletini mecburlap İslam'a kırdılmayan. Nimaga jang bo'lgan desa, sof xalqni ixtiyorini bir tinga olmasdan bu xalqni ustidan ya'ni o'zini siyosatini, o'zini tijoratini qo'yib olgan ba'zi zolimlar qarshi chiqqan. Ularga qarshi jang bo'lgan. Masalan, Muqanna, Muqannani qahramon deyishadi bizga hozir. Men doim aytayapman buni. Men bitta odam bo'lib gapiryapman. Inshaalloh bu bir kun kelib hayqiriladi. Butun dunyo biladi. Muqanna bizim millatparvar odam bo'lmagan u. O'zining shaxsiy tijorati, o'zining shaxsiy iqtidorini himoya qilish uchun xalqni e'tiqodini ya'ni to'sgan. Islomni qabul qilmagan. Qabul qilmaslik u yoqda tursin, orqadan xiyonat qilib o'sha xalqni o'ldirgan. Tarixini yaxshi o'rgansangiz, Muqanna o'ta badnafs odam bo'lgan. 100 ta xotini bo'lgan Muqannani. O'zi Muqanna pardali degani, pes bosib ketgan, basharasi mohov odam bo'lgan. Muqanna pardali degani. Endi buni himoya qilayotganlar o'sha ma'lum bir siyosatdagi odamlar. Lekin bizga islom kirmasdan oldin bizni millatda unaqa katta bütün dünyaga olam shumul bo'lib tanilgan ulamolar yo'q. Buni ya'ni millatni pastga urish ma'nosida aytmayapman, real haqiqat, tarixni real ko'z bilan qaragandagi hodisa sifatida aytayapman. Islom kirgandan keyin nima bo'ldi? 100 yil o'tib o'tmasdan potarab ketdi. Hamma xalqimiz ichidan tibbiy fanlar bo'lsin, tabiiy fanlar bo'lsin, gumanitar fanlar bo'lsin, islom bo'lsin, hadis bo'lsin, shunaqa ulamolar chiqdi. Hozir masalan qo'l yozmalarini ko'rsangiz, qo'l yozmalarini bütün İslam ulamaları aytadi. Kur'an Mekke'de, Medine'de nazil bo'ldi. Onu asıl mahiyetini Mavaraunnahr açıp verdi. Bizden ajdod açıp verdi. Ve imamlikke en yani namzat bo'lgan ve haqli bo'lgan milletler bizden çıktı. Demek ki doğru tushungani uchun. İslam'ını doğru tushungani uchun. O'sha ajdodlarning avlodlari bugün İslam'ını doğru tushunolmasdan, doğru fahmlamagani uchun nima bo'lyapti? O'rta sharqda birovning mardikori bo'lishyapti. Boshqa odamlar aytgan tushuncha bilan o'zini birodarini o'ldiryapti. Mana bu zarari ommalashib ketadigan xatar. Islom bizga jamiyat tushunoslikda shu narsani o'rgatadi. Aytadiki: "Va la taqul ma laysa laka bihi ilm" deydi. Ya'ni وَلَا تُطِعْ وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ sende malumat bo'lmagan narsaga ergashma deydi. İlmingiz yo'qmi? Ergashmang deydi. Shariat asosida bir gapni gapirish Allohning nomidan, Rasulning nomidan gapirishdek gap u. Bu halol, bu harom deyish, bu to'g'ri, bu noto'g'ri deyish, bu orqasida katta bir mas'uliyat talab qiladi. O mas'uliyatni his qilmasdan turib olib, unisi halol, bunisi harom, unisi jihad, bunisi jihad deb nomlasa, nima bo'layapti oqibat? Mana oqibatni ko'ryapmiz nima bo'layotganini. Islom bizga jihad tushunchasida qurolli jangga qachon ruxsat berdi desa, keyinchalik Madinaga ko'chilgandan keyin zulm evaziga zulmga qarshi ruxsat berdi. Va mana shu ruxsatni İslam 1400 yil oldin asos solgan strategik harbiy ahamiyatdagi ilmiy haqiqatlarda barcha davlatlar shundan oladi. Harbiy ya'ni rabot deyiladi, chegarada odamlarni tayyorgarlikda ushlab turish, muaskar deydi, askarni tayyorgarlikdan o'tkazish barchasi İslam ta'limotlaridan oldi. Barchasi oldi. Napoleon haqida Napoleon Mısır'a borganda Mısır'daki ulamalarını, kitaplarını tercüme kıldırtırgan, okuyan, urgengen ve aitken ki bütün kayda kanunlarını şundan alamız degen. Fransiyanın hadir gökündeki, Fransiyanın juda yaxshi bilamiz. Bütün dünyaya konstitusiya eksport kıladigan davlat sifatida tanıladı. Hemen Fransiyadan ola, değerli. Fransiya qatdan olgan desa, İmam Malik'ni muvattalarını muhtasarı Halil'den o gel. Fransiya kanunçiligidegi o şey
Baraatı zimme deysiz mi? Koşunu hakkı deysiz mi? Siyasi harbi hareketler. Berçe kanunlar İslam fikhiden alıngan. İmam Malik'ni fikhiden alıngan. Bunu biz Müslüman sıfatı da ayetip özümüzü dinimizde tarafkeşlik kılıp ayetmeyip biz. Bunu uşa Olbert degen ayeti yaptı. Bunu uşa Şah degenlere ayeti yaptı. Özlerine adamlara ayeti yaptı. Bizim kanunçülükünü asası bana şu kitaplar deyipti. Müslümanların kitabı. Amir Temur'un stratejileri, uruş meselesi de. İslam'ın asasları kurulgen. Harbilerdeki saf meselesi, namazdan alıngen, namaz safıdan alıngen. Bunlar berçelerini, eğer biz doğru örgensek, İslam'ın doğru telkinini örgensek, İslam fakat ve fakat cemiyet için fayda kildiradı. Çünkü bu tecrübeden ötken ve ilahi kullab kuvvetlengen talimatlar. Biz Müslüman mıyız? Müslüman bugün deyin ki bunu asasını mutahassıslar orkali örgensek, bizge cüde katta yordam veredi. Lekin, natoğru tamangı ketse, nima böyle yaptı? Cemiyetlerimiz var yaptı. Devletlerden parakende kılı yaptı. Libya'da hani tükegeni yok. Cancal topalan. Libya, uşa atrafta Arap ülkeleri de en boy devleti de, en küçülü devleti de, doğru mu? En küçülü giydi. Ve atraf çekelerdeki barca kembeğal bop gitken, çatke okşagen, başka devletlerini her yeri açarçılıktan asrap kolu yetken devletidir. Mısırlıkilerden 4 milyon, 5 milyon adam her günü Libya'ya barıp işlep gelerdikken, her günü. Tuğulgen balanın şişotuge kança bin dolar pul koyulardı. Madreselerde üç mahal avukat teken idi. Medisine değerli teken idi. Nimaga o'tdi parokanda qilishdi? Chunki odamlarning qirilishini xohlaydi. To'g'rilog'i musulmon xalqlarining qirilib ketishini xohlaydi ba'zi siyosatchilar. Bular qirilib ketsa, bular tugasa, o'sha joylarga o'zlari borib o'rnatsa, Afrikaga ular borib o'rnatsa, Libiyani ular boshqarsa, al-ardu maw'ud degan alohida bitta mavzu bor. U mavzuda o'rta sharqni egallasa. Bunga bizni ichimizda turgan bechora ba'zi bolalar o'zidan o'zi qo'lga tushyapti. Shariatni yaxshi bilmaydi, urush deydi, jihad deydi. Endi shu o'rinda qisqaroq qilib bir jihad masalasini aytib ketay. Jihad o'zi shariatda yuqorida aytganimizdek birinchi jihad haqidagi oyat, ya'ni jihadning kattasi deyapti. Qur'onda bir joyda jihadning kattasi degan oyat shu. Jihadan kabira. Katta jihad degan oyatda bir dona shu yerda kelgan. Endi asosiy katta jihad ilmiy maydonda İslomning teologiyasini haqiqatini doim aytib turish, yetkazish, amr ma'ruf nahiy munkarni ustiga qurilgan. Bu doim shuni asosiga quriladi. Endi harbiy harakatga tegishli jihad haqida İslom nima deydi desa, buni ikki turga bo'ladi. Birinchisi mudofaa jihadi deyiladi. Ya'ni qurolli harakatlarda himoya jang uchun himoya vositasi uchun harbiylar tayyorlanishligini shart deydi İslom. Musulmonlar yashar ekan jihad davom etadi. Hadis bor. Sahih hadis bor. Mana shu hadisning ma'nosi nima desa, mudofaa jihadi hech qachon to'xtamaydi. Tugamaydi. Mumkin emas. Chunki mudofaa qilinmasa dushman har doim tama qiladi, chegarani buzadi, bostirib kiradi. Bostirib kirishligiga biz nima qilmaymiz, yo'l qo'ymaymiz. Shuning uchun aytiladiki, harbiylar mudofaa jihadini askarları, harbiy degani o'zi arabcha so'z. Harbdan, urushdan olingan. Jihadni yuqorida aytganimizdek ilmiy ma'nosi bor. Harbiyni faqat qurolli ma'nosi bor. Harbiy degani qurolli jihadning vakili degani. Qurolli jihadga har doim aloqador degani. Agar niyatni to'g'ri qilsak, niyatimizda men harbiymanmi? Ha, harbiyman. Demak, buni menga kim buyurgan? Millatni himoya qilishnikni Alloh buyurgan. Allohning rasuli buyurgan. Bu millatni oldida men bu mas'uliyatni to'g'ri his qilsam va aytsamki, men millatimni nomusini, dinini, yerini himoya qiladigan bo'lsam, mujohid bo'laman. Qur'onda, hadisda hamma oyatlarni ko'ring, mudofaa jihodiga harbiylar har doim mas'ul. O'zi bir ma'noda hammamiz harbiymiz. Hammamiz. Bilasizlar, zaxiradagi harbiylarimiz hammamiz. Qachonki kuchimiz
chegaradagi askarlarning kuchi yetmay qolsa, qolganlar qurol ko'taradiganlar chaqiriladi. Biz ham harbiymiz aslida. Lekin mutaxassis sifatida shu kasbni tanlagan, shu yo'lni tanlagan odam u bir pog'ona tepada turadi. Nimaga? Siz joningizni tikasiz-da, sizga berilayotgan 3-4 so'm pul uchun yurganingiz yo'qsiz. Siz u chegarada butun millat uchun qalqon bo'lishga chiqqan odamsiz. Bu İslom nuqtai nazaridan musulmon shaxs uchun faxr. Faxr. Robi' degan bir sahoba radhiyallohu anhu Rustamni oldiga borgan. Rustamni doston deymiz-ku, forslarning katta generallarini, katta podshohlarini Rustam deyilgan o'sha paytda. Misrdagilarni Fir'avn deysa, bularni Rustam deyilgan. Rustam oldiga borganda Rustam aytgan: "Sen nimanga ishonyapsan? Bizga qarshi jangda biz katta davlatimiz" deganda, "Biz" degan, "sizlar yashashni ne kadar yaxshi ko'rsanglar, biz mana shu yo'lda o'lishni shu qadar yaxshi ko'ramiz. Bizni qo'rqita olmaysan" degan. Yashashni yaxshi ko'rgan odamdan harbiy chiqmaydi. Millati uchun, dini uchun, nomus uchun turib bergan odam harbiy bo'ladi. Harbiy oddiy ko'chada yurgan odamdan bekordan bekorga ya'ni harbiyligini talab qilib bo'lmaydi. Uni tayyorgarligi kerak, ancha narsa kerak unga, nafaqat jismoniy, unga ruhiy tayyorgarlik ham kerak. To'satdan hujum bo'lib qolsa harbiy qanday yo'l tutadi? Dovdirab qolmaslik kerak. Har xil vaziyat bor. Buni nima deyishyapti hozir? Men bu gapni ilmiy asosda gapiryapman. Jihodning mudofaa qismi tugamaydi. Butun musulmon millati, xalqi chegara xizmatlarini tark qilib qo'ygani yo'q 1400 yildan beri. Chegara turibdimi? Turibdi. Chegaraning himoyasi turibdimi? Turibdi. Harbiy xizmat bormi? Bor. Busiz bo'lmaydi. Harbiy xizmat majburiy. Aslida. Hozir endi haligini shartnomasi ham chiqdi, lekin asl majburiy bu. Har bir erkak kishi Rasulullohda hadis bor. Har bir musulmon o'sha harbiylikni orzu qilmasa munofiq bo'ladi deganlar. Munofiq orzu qilmaydi. Nimaga? Unga vatan himoyasi, din himoyasi kerak emas unga. Unga qorni kerak, oilasi kerak. O'zi kerak bo'ldi. Oilasini ham himoya qilmaydi. Kerak bo'lsa qochib ketadi hammasini tashlab. Bu mudofa jihodi to'xtamaydi bu. Ya'ni bu niyatni to'g'ri qilsak, biz inshaalloh o'sha jihod haqida kelgan hadislar, boshqa narsalarning ajriga inshaalloh kiramiz. Bunga alam qilyapti ba'zilarga. O'sha qo'liga qurol ko'tarib Suriyaga borib olgan bolalar aytayaptiki, menga "Sen nimaga O'zbekistonning harbiylarini mujohid deyapsan?" deydi. Chunki sen mujohid emassan-da. Harbiylar mujohidda. Sen nimaga mujohid emassan? Sen boshqa davlatning siyosatiga xizmat qilgani ketib qolgan odamsan. O'zingni millatingni himoya qilayotganing yo'q, otangni himoya qilayotganing yo'q, onangni himoya qilayotganing yo'q. Sen borib olib boshqa bir siyosatni qo'lida mardikorlik qilyapsan. Ko'p misol keltirdim. Bir bola Koreyaga borgan, 20 yoshga to'lgan, 20 ga kirgan. Dadasi kasal, onasi davlatining oshib bannisida yotibdi, dadasi sahr kasal, 20 ga kirgan bola endi pul topib oilasini boqaman deganda o'sharamni qo'liga tushgan. Suriyaga ketgan. Akasi menga chiqyapti. Shu ukam deyapti, deydi, qanaqa imom bo'lsa ham gaplashaman, meni yo'limni xatoligini isbotlab bersa qaytaman deyapti. Dedi. Mana aytdim, bo'pti, chiqsin, mana telefonimiz, mana gaplashamiz. Lekin sizga aytib qo'yay dedim. Meni kimligimni aytsangiz, u chiqmaydi bahsga. Nimaga? U ichkaridagilarni bilaman-da men. Ichkarida o'sha Suriyada yurgan, Idlibda o'tirganlarni 99% meni eshityapti hozir. Ular mana aytgan gaplarni bu yoqda ha gapiraveradi deb ketgan, borgandan keyin ko'zi bilan ko'rgan. Aytayapti, bu abror gapiga ishonmaganidek ko'zimiz bilan ko'rdik, to'g'ri ekan deyapti. To'g'ri ekan-ku deyapti. O'zini o'sha buyruq qiladiganiga abrorning gapi to'g'ri ekan-ku desa, sen quloqsan deb uni muammoga tiqadi. Gapira olmaydi uni. Ya'ni qo'shtirnoq ichida yeb qo'ygan. Qaytishga yo'l yo'q. Oldinga qarasa qop qorong'i. Ilmiy asosga suyanmaganligi uchun tupikka kirib qolgan. Akasiga aytdim, meni eshitsa kelmaydi. Nimaga? Atrofdagilar meni eshitishlikni taqiqlab qo'ygan. Ularni haligi asl kimligini fosh qilib qo'yganimiz uchun. Haqiqatda meni kimligimni aytgan unga, "Ya, men uni gaplashmayman" degan, gaplasa muammo qiladi ular ichida.
Mening gapim ular uchun xavfli. Bizda ham masalan palonchini eshitsa, pissonchini eshitsa jinoiy javobgarlikka tortiladi degan narsa tarqayapti-ku bizga ham qonuniy, biz ham himoya qilyapmiz-ku o'zimizni. Ularda ham shunaqa. Ularda ham Abror Muxtor Aliyni eshitish mumkin emas. Eshitsa muammo bo'ladi. Quloq deydi bir-biriga xullas shunaqa. Keyin men aytdim, akasiga aytdim. Bir yigit shu dunyoga keldi, ota-onasi boqdi uni, o'qitdi, borib o'sha Koreyada ishlayaptimi? Endi oilasini boqish kerakmi? Ha, boqish kerak. Ota-onasiga qarash kerakmi? Qarash kerak. Nima deyapti desam, musulmonlarga yordam berishim kerak deb ketdi deyapti Suriyaga. Ota-onasi musulmon emasmi uni deyapman. Aytsam birog'iz ayt, ota-onang musulmon emasmi seni? Sen yordam berishing kerak bo'lgan eng haqli odam ota-onang. Sen ota-onang keksayib qoldi, sen endi kuchga kirding. Bular sen yordam beradigan. Sen shularga yordam bersang mujohid bo'lasan. Qanaqasiga ota-onaga yordam bermasdan qo'shniga yordam beriladi? Qanaqasiga? Sizning uyingiz yonyapti-da, qo'shniga olib chiqib, qo'shnining uyiga suv sepyapsiz. To'g'rimi shu? Noto'g'ri-ku, har qanaqa tomondan noto'g'ri. O'shaning uchun aytayapman men. Ha, bizning harbiylarimiz mujohid, agar niyatini to'g'ri qilsa. Chunki nimaga o'zini millatini, o'zini dinini dushmandan himoya qilyapti? Harbiy tomondan himoya qilyapti. Bularning ishi shu. Agar niyatini to'g'ri qilsa, shahid bo'ladi o'lsa. Shahid bo'ladi. Albatta bunda Allohni farz qilgan narsalarini albatta uni biz aytamiz. Bunga ularga alam qilyapti. Nimaga? Nimaga? 10 yil, 15 yil, balki 20 yil imomlarga jihod haqida gapirish, hijrat haqida gapirish xatarli bo'lib qoldi-da, oldinroq bilasizlar. Gapirgan odamni biroz muammosi ham bo'ldi. Vaziyat nimaga olib keldi? Jihod deganda ular go'yoki avtorskiy prava qilib olishdi. Jihod ularniki. Ular gapirgan gap jihod, ularni qilayotgan ishi jihod. Ular o'zining nomini mujohid deb oldi. Hech kim tortishgani yo'q, uni "Hoy, sen xato qilyapsan" degani yo'q. Oqibat shunga olib keldi. Endi aytyapmiz biz. Bugungi kundagi so'z erkinligini katta manfaatlardan bittasi shu. Biz aytyapmiz. Yo'q, jihodni men ko'pchilar bilasizlar, jonli efirda turib gapiryapman. Suriyada yurgan, Idlibda yurgan bolalarga aytyapman. Abu Saloh bo'lsin, o'sha Abdulaziz domla bo'lsin, chiqsin, jonli muloqot qilamiz. Ular ham ko'rib turadi, biz ham ko'rib turamiz, butun xalq ko'rib turadi. Agar ular qilayotgan ish islom shariatidagi jihodga aloqador bo'lsa, men boraman sizlarning oldingizga deyapman. Men ham boraman, jihod sizlar jihod qilayotgan bo'lsalar, men ham o'sha jihodga qo'shilaman. Lekin masalaning ikkinchi tarafi bor. Agar isbotlab bera olmasanglar, sizlar qandaydir bir siyosiy o'yinchi bo'lib qolganingizlarni men isbotlab bersam chiqib tavba qilasizlar. O'zbek xalqini chaqirmaysizlar. Bolalarni boshini aylantirmaysizlar. To'xtaysizlar. Islom sizlarni ota-onalardan qolgan meros, mahrga qolgan narsa emas. Islom butun insoniyatni dini. Butun insoniyat o'rganib bunga amal qiladigan din. Islomni jamiyat uchun, ya'ni aloqasi, ya'ni qon bilan go'shga o'xshagan, inson aloqasiga, ruh bilan jasadga o'xshagan aloqa bu. Alloh taolo Qur'onni ruh deb nomlagan. Va kazalika awhayna ilayka ruhan min amrina degan. Biz sizga o'zimizni ishimizdan bo'lgan ruhni nozil qildik degan. Ruh. Inson jasadidagi asl ma'no nima? Ruh. Men hozir men sizga gapiryapman, eshitib turibsizda, ichingizda bir mag'iz chaqiyapsiz. Qanaqadir ruhiy ta'm sezyapsiz-da, uni jasad sezmaydi, uni jasadda emas u narsa. U ruhda u. Agar o'sha ruh bo'lmasa, hozir bittamizdan ruh chiqsin, biz bilan gaplashib ham bo'lmaydi, yonma-yon yotib ham bo'lmaydi. Bo'ldi, buni borib ko'mish kerak bo'ladi. Nimaga asl ma'no chiqib ketdi? Hayotni asl ma'nosi islom. O'sha ma'noni buzilsa, ruh buziladi. Ruh buzilsa, jasad buziladi. Jasad buzilsa, kasallanadi. Islomni noto'g'ri ta'limotini, targ'ibotini qasddan siyosatchilar gijgijladi, ya'ni kuch berdi. Bu yoqdan raddiya bo'lgani yo'q, oqibat mana shunga olib keldi. Inshaalloh hozir ancha yaxshi natija. Bu yoqqa borganlarning ko'pini ko'zi ochilgan, qaytmoqchi bo'lib turganlari qancha, lekin ilojini qila olmayapti ko'pchiligi. Lekin bu yoqdan boraman deb turganlar faqat va faqat
İslomdan ma'lumoti yo'qlar boryapti. U gapga chiqisha olayotgani yo'q. Bahsga chiqqanlarning ko'pini ko'rgansizlar. Nima ahvol bilan tugayapti? Bilmaydi islomni, tushunmaydi, tushunsa ketmaydi-ki. İslomda demak, birinchi ma'nosi mudofaa jihodi. Mudofaa jihodi qiyomatgacha davom etadi. Jihod davom etadi degan biror odam sizga gapirsa, ha mana shu jihod davom etadi deng. Harbiylik davom etadi. Çünkü bunga bütün millet muhtoj bo'ladi. Çünkü her doim düşman bo'ladi. Her doim musulmonlarni yeriga ko'z tikkan, ularni dinini buzmoqchi bo'lgan düşman bo'ladi. Shuning uchun ularga qarshi mudofaa doim zarur. İkinci tur bor jihodni u talab jihodi deyiladi. Talab jihodi yuqorida aytganimiz Qur'on bilan jihod qil degan mavzuga aloqador. Buni ma'nosi nima desa, islomni yitqazish jihodi. Bir joydan ikkinchi joyga islomni olib borib ko'rsatish. Mana bizni islom qabul qilsang salomat bo'lasan, qabul qilmasang diningda qolgan u boshqa odamlarni e'tiqodini buzma. Qabul qiladigan odamni to'sma deyiladi. Mana shu talab jihodi bilan bizga islom kelgan. Qutaybi ibn Muslimning asosiy harakati talab jihodi deyiladi. Qutaybi ibn Muslim bizga kelib aytgan, aslim taslam degan. Müslüman bo'linglar salomat bo'lasizlar. Yo'q, musulmon bo'lmaymiz desa, bu yuqori elitaga xitob qilyapti-da. Elitaga. Musulmon bo'lmasanglar, biz xalqqa kirib islomni tushuntiramiz. Uni to'smanglar degan. Bizni to'smanglar, biz xalqqa aytamiz islomni. Agar to'smasanglar, sizlar o'zingizlarning diningizda qolaveringlar. Xalq qabul qilsa, xalqning e'tiqodini ya'ni chegaralamanglar. Vicdan erkinliğini ta'minlaylar. Qonunlar vicdan erkinligi qonuni islomiy qonun o'zi. Islomdan kelyapti. Yo'q, biz ham qabul qilmaymiz, xalqni ham e'tiqodini biz ya'ni biz boshqaramiz desa, yo'q, to'xta deydi islom keyin. Sen bu xalqni bu xalq seni quling emas. Bu xalqni o'zining tushunchasi bor deydi, keyin urush bo'ladi. Urush eng oxirida, lekin ungacha ta'lim ideologiya, bahs, islom teologiyasi bo'ladi. Talab jihodini qurolli varianti 20-21 asrga kelganda ulamolar aytadiki to'xtagan. Qurolli varianti. Nimaga? Hozir islomni yetkazishlik vositalari dunyoni egallab bo'ldi. Hozir mana internetda o'tiribmiz. Internetda. Butun dunyo bizni ko'rib o'tiribdi. Biz islomni yetkaza olyapmiz. Qurolli jang kerak emas hozir. Butun dunyo bir-biri bilan diplomatik aloqalarda. Endi talab jihodi qilaman deb 4 ta odam qo'liga qurol olib Suriyaga borib jihod qilaman deyishligi mutlaqo jihodga to'g'ri kelmaydi. Islomni yetkazishlik qilich bilan bo'lmaydi. Islomni yetkazishlik ma'rifat bilan bo'ladi. Haqiqat bilan bo'ladi. Bahs bilan bo'ladi. Agar qabul qilmasa madaniy aytiladi. Qabul qilmasang qilma, biz islomimiz shu. Boshqa odamdan to'sma. Gapirish erkinligi. İnsoniyat masalan Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın kelganlaridan keyingi barcha insoniyat Rasulullah'a ümmet bo'ladi. Kafirlar ham ümmet bo'ladi aslida. Fakat ularni davat ümmeti deyiladi. Biz musulmonmiz, bizlarni icabat ümmeti deyiladi. Biz Rasulullah'a labbay deganmiz, musulmon bo'lganmiz. Musulmon bo'lmaganlari Rasulullah'ın ümmeti, ular davat ümmeti. Ularga islomni yetkazish vazifasi islomni bilganlarning zimmasiga yuklanadi, uni talab jihodi deyiladi. Mana shu jihodning qisqaroq ma'nosi da bu endi. Qisqaroq ma'nosini tushuntirib, tushunib borar ekanmiz, noto'g'ri talqinga aldanib qolgan bolalarni qilayotgan ishini aslini ochib bergan bo'lamiz. Va ochib berganligimizni o'zimiz emas, ko'pchilik e'tirof qilyapti, o'zlari ham. Bu haqda gapirishmaganda ularga. Ularga faqat jihod desa, mana avtomat deyishgan, mana muaskar deyishgan, tayyorgarlik qil, biz aytgan odamni otasan deyishgan. Bo'ldi shu. Bitta bola aytayapti menga, jihodni ma'nosi nima desam, kofirlar bilan jang deyapti. Boshqa ma'nosi ham bor uni desa, men bilaman boshqa ma'nosi ham bor. Nima ma'nosi bor? Uni menga aytmagan domla deyapti. Qaysidir Suriyada qanaqadir domlasi bor ekan. Domla menga jihodni faqat kofirlar bilan jang deb tushuntirgan deyapti. Boshqa ma'nolarini nimaga senga aytmagan? Sen, chunki menga kerak emas deyapti.
Endi senge savol deyimman. Belki senge kerakdir o'shalar u domlang seni kimgadir yo'naltirib, tarpeda qilib. Birovi qo'lida, birovi qo'li bilan kimnidir o'ldirish uchun seni ishlatayotgan bo'lib chiqsa oxirda. Unda nima bo'ladi desam, o'ylanib qoldim. Shunaqa ham bo'lishi mumkin-ku. Seni bitta ma'noni shuni tushunib ol, qolgan narsani o'qib o'rganib o'tirma, shuni amal qil deyaptimi? Ha. Sen amal qilyapsan, hop, kim bo'ladi? Sen uni aytganini qilasan. İslom emas. Senga aytgan odamning ishini qilyapsan. Sen uni qo'lida qurol bo'lyapsan. Ölsen, o'lib ketaverasan, öldürsen, bunga xizmat qilgan bo'lasan. Jihodni mana bu mana ma'nosi ham bor. Suhbatni oxirida bu yerdan qaytib ketishimga yonimda pulim yo'q, pul yordam berasizmi deydi. İkisi çıkıp gitmediğin cay var, 2400 dolar duradı, bir tane yoldan 1800 dolar duradı, pulum yok. Çünkü tekimde 600 dolar pulum var, çıkıp gitmeyi yapmadı. Ozi içi de derdi durup da, bile de kırıp koyduğun cayının batkak ikerliğini. Lekin, uşa batkak derliğini aklaş için hareket kılıp, kuru yaptı da, uzunu berber adam işantıradı, oğrayan, uzunu sen işantırıp oğurluk kıladı. Kılıyken işini katıdır aklamak için buladı. Cinayetçi hem uzun aklamakçı bo'ladi. Lekin bu cho'kayotgan odamni ilonga bo'lsa ham osilishga o'xshagan gap bu. Buni biz to'g'ri tushuntirishimiz kerak. Bitta mavzu qisqaroq tahlili shuni aytmoqchi edim. To'g'ri agar yo'naltirsak, islomni butun dunyoga yoyilishiga xizmat qiladi. Ya'ni butun dunyoga imomlik qilgan, peshvolik qilgan, peshvo bo'lgan ustozlik qilgan ajdodlarimizni islomni to'g'ri tushunganligi uchun ustozlik qilgan. Bugun birovlarning qo'lida tarpedalik qilib yurgan, birovlarning qo'lida otilayotgan qurolga aylanib qolgan bolalarimiz islomni to'g'ri tushunmagani uchun. Qaysi jamiyat islom ta'limotlarini ilmiy asosda ya'ni amal qilsa, yaxshi amal qilsa rivojlanadi. Masalan, Yevropa nima uchun rivojlanyapti desa, tagini surishtirsangiz, islom aytgan ta'limotlarga ular amal qilyapti, islomni qabul qilmasa ham. To'g'ri so'zlik, ishini mukammal qilishlik, boshqa masalalarda nimaga ular butun dunyoda hozir rivojlanib ketyapti desa, shu sabablar. Biz musulmonmiz deymiz, lekin o'zimizning mas'uliyatimizni to'g'ri qabul qilmayapmizda. O'zimizning mas'uliyatimizni. Hozir sizlarda sizlarning sohalarda o'zini o'zi otib qo'yadiganlar ko'p. Ha, muammo bu. Islomda o'zingizni otib qo'yish haromki, islomga amal qilaman deb men hozir aytayotgan gapim juda katta gap. Mujohid da'vosidagi odam sizlar deyapman. O'zingizni otib qo'yadimi? Demak, biz islomni da'vo qilish bilan emas, yashash bilan quvvatli kuchli davlat bo'lamiz. Yashash bilan jamiyatning xohlagan jabhasini aytding, men islomdan, shariatdan, Qur'ondan, sunnatdan o'sha jabhaga eng to'g'ri yo'nalishni ko'rsatganligini aytib bera olaman. Boshqa mamlakatlar, boshqa davlatlar islomni qabul qilmagan, so'zda, da'vosida islom yo'q, lekin rivojlangan jabhasiga qarang, islom bor. Islom ta'limoti bor. Bir odam so'ragan Yusuf Qarzoviydan. Hozirgi kunda degan, hozirgi kunda islomga amal qilayotgan davlatlar, davlat eng yaxshi davlat, eng kuchli davlat qaysi davlat deganda Yusuf Qarzoviy o'ylab turib Angliya degan. O'zi islomiy davlat emas. Islomga amal qilayotgan, ya'ni o'zini ichidagi sistemasiga qarasangiz, islomga amal qilayotgani uchun kuchli. Odamlar Saudiya deydi deb o'ylaganda, Saudiyaning ahvolini ko'rib turibsizlar. İslam davası, mukaddes yerimiz bizi, Müslümanların en mukaddes yeri. Lekin bir aile basıp agen, oşa ailenin siyaseti küçük için, kuvveti için hemen hizmet kıldırıp oturdu. Oşan için rivojlanmaydı. İşlep çıkarış, Saudiye'de işlep çıkarış kılamayız. Kurbanlığı bana da, kurbanlığını, göçlerini hop Afrika'ya başka cahaya cöne çıkaraydıydı. Kança teri çıkardı oda. Kança göç, kança taşavarladı da. Yetkizgancha oboriladi, lekin ishlab chiqarishi yo'q, odamlarga ishlab chiqarish qildirmaydi. Amerikada bir jurnal bor, haftaga chiqadi. Haftasiga
Uşa jurnal çıkadı. Kanaka jurnal? Keşfiyatlar jurnali. Siz bir de keşfiyat kılsayız, uşa keşfiyatını, avtoriski pravasını kılasız, jurnalin sonunda boş çıkadı. Mesela piyazını kanday turgay degen aparat, kartışkanı kanaka kılıp pişire degen aparat, kiyim tike degen, keşfiyatlar. Keşfiyatlar memleketi gaylanıp kaldı. Demek ki ilimge itibar belgen için, İslam'ın talimatını ular özleştirip aldı. İslam davası yok. Hazır ictimai tarmoqlarda ko'ring. 2021-yilning eng kuchli anaqalari, tashkilotlari, ya'ni finans masalasida tijoriy markazlar, masalan, Honda ga o'xshagan, Coca-Cola ga o'xshagan, McDonald's ga o'xshagan katta milliarder tashkilotlar. Shuni ko'ring, 50% dan ko'p Amerikaniki. Dunyoda eng kuchli tashkilotlar Amerikan tashkilotlari. Nima qilsa ilmga asoslangani uchun. Ilmga asoslangani uchun bilgan narsasini gapiradi, bilmagan narsasini o'qiydi ular. Bizda bilmaganimizni gapiramiz, bilganimiz o'zi yo'q deyarli. Boshqa mavzularda yuribmiz-da, boshqa mavzularda. Hamma domla bo'lgan. Domla bo'lish hamma mumkin emas. Uchta to'rtta domla yetadi. Harbiy kerak bizga, doktorlar kerak bizga, o'qituvchilar kerak, hamma sohani odami kerak. U sohani kimdir o'qish kerak, uni egalari domlalik qilmaslik kerak.